Assalomu alaykum, kanalimizni bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi videomiz bilirubin almashinuviga bag'ishlangan bo'ladi. O'ylaymanki, bu video davomida sizlar o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olasizlar. Shu bilan birga ushbu videoga like bosish va podpisatsiya qilishni esdan chiqarmaymiz. Bilirubin eritrotsitlardagi bilirubin almashinuvining oxirgi mahsuloti hisoblanadi va shu bilan birga u organizm uchun yuqori toksiklikka ega. Shu sababli bilirubin almashinuvida uni zararsizlantirib organizmdan chiqarib yuborish kerak va ushbu jarayonni biz hozir ko'rib o'tamiz. Bilirubin almashinuvi suyak ko'migidagi o'zak hujayralaridan boshlanadi. Bitta eritropoyez jarayonida o'zak hujayralaridan retikulotsitlar sintez bo'ladi. Retikulotsitlar bular yosh yadroga ega bo'lgan eritrotsitlar, retikulotsitlar. Ushbu retikulotsitlar qonga tushadi va eritrotsitga aylanadi. Eritrotsitlar yadrosiz, disksimon shakldagi qizil qon hujayralari bo'lib, ular qonda 120 kunga yaqin o'zini hayotiy davomiyligini yuritadi va 120 kundan keyin ular taloqqa va suyak ko'migiga kelib fagocitar hujayra, makrofag hujayralar tomonidan parchalanishni boshlaydi va eritrotsitlardagi gemoglobin, gem va globin oqsiliga parchalanadi. Gem o'z navbatida biliverdin va undan keyin bilirubin holatiga o'tadi va shu bilan birga undan temir ajraladi. Temir va globin qayta qon oqimi orqali suyak ko'migiga boradi va u yerda boshqatdan eritrotsitlarni sinteziga ishlatiladi. Bilirubin bo'lsa, qonda joylashgan qondagi maxsus oqsillar, albumin oqsili bilan birga transportirovka bo'lib, jigarga keladi. Shu bilan birga eritrotsitlar nafaqat suyaklarda, suyak ko'migida va taloqda, balki jigarda ham parchalanishga uchraydi. Bu yerda ham ular hozirgi yetayotgan bosqichlarimizni bosib o'tadi. Ya'ni globin oqsili bu yerda bo'lsa, gem, gemdan bilirubin va temir ajraladi va ushbu globin oqsili va temir suyak ko'migiga borib, u yerda qayta eritrotsit sinteziga ishlatiladi. Endi bitta joyga ahamiyat berishingizni so'rardim. Bu bilirubinni bog'langan va bog'lanmagan shakli. Bog'langan deb faqatgina jigarda bilirubinga glukuron kislotasi bog'lanishiga nisbatan aytiladi. Glukuron kislotasi. Ya'ni bu yerda taloqda va suyak ko'migida hosil bo'lgan bilirubin, albuminga bog'langan bilirubin o'zi aslida bog'lanmagan bilirubin hisoblanadi. Faqatgina ushbu bilirubin jigarga kelib glukuron kislotasi bilan bog'langandan keyingina u bog'langan shaklga yoki zararsizlantirilgan shaklga o'tadi va uni boshqacha qilib to'g'ri bilirubin ham deb nomlanishadi. Yani bu yerda endi u bog'langan bilirubin ko'rinishiga o'tdi. Bog'langan bilirubin shakliga o'tgandan keyin jigardan bilirubin o't suyuqligi orqali 12 barmoq ichakka tushadi va undan keyin yo'g'on ichakka boradi. Yo'g'on ichakka borgandan keyin yo'g'on ichakdagi bakteriyalar ta'sirida bog'langan bilirubin urobilinogen shakliga o'tadi. Urobilinogen shakliga o'tadi va bulardan glukuron kislotasi ajrab ketadi. Urobilinogenni 85% yana ichakdagi yo'g'on ichakdagi bakteriyalar ta'sirida sterkobilin shakliga o'tadi va u axlat bilan birga organizmdan chiqarib yuboriladi va u asosiy axlatga rang beruvchi ferment sifatida xizmat qiladi.
Urabilinagen qolgan 10-15 qismi vena qon tomirlariga so'riladi va shundan 5% qismi portal vena tizimi orqali yana jigarga keladi. Jigardan yana 12 barmoq ichakka tushib, yana yo'g'on ichakka qaytib keladi va aylanma sikl hosil bo'ladi. Qolgan 10% 5-10% urabilinagenimiz bo'lsa, buyraklarga boradi. Buyraklarga boradi va buyraklar orqali ekskretsiya bo'ladi va ular asosiy sidikka o'sha och sariq rangini beruvchi ferment hisoblanadi. Barchaga e'tiboringiz uchun katta rahmat. O'ylaymanki, bu video sizlarda o'qish faoliyatingizda va ish davomingizda asqotadi. Savollar, talab va takliflar bo'lsa, kommentariyalarda qoldiramiz va like bosishni unutmaymiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat.